Umum ishingizda puxta, mukammal bo'lishligingizni boshida siz birinchi kalamullohda albatta mohir bo'lishligingiz kerak. Olloh uchun o'qishingiz kerak. Qarang, Olloh uchun o'qing, albatta bandalarini qalbini topasiz. Bandalarini qalbi asli Ollohga o'qisangiz, bandalarni qalbi eriydi. Hazrati Davsariy borlar, Dusariy, Davsariy deyiladi, Makkani imomlari. Men o'zim bir kun u kishi bilan qilingan qozdomlam suhbatni ko'rib qoldimda, bundan ancha yil avval. Shunda boyagi televideniyadagi muxbir so'rayapti u yerga, chunki xat kelyapti, bu yoqdagi qavm jamoat to'g'ridan to'g'ri ko'rsatuv bo'lganligiga telefonlarda kelib, kompyuterlarga savol kelib tushyaptida, tashqarida eshitib turuvchi tinglovchilarni savollarini o'qilyapti. O'sha savollardan birida so'ralayapti: "Biz sizni qiroatingizdan shunday ta'sirlanamizki, xuddi Qur'onni tafsirlaganday o'qiysiz. Jannat oyatlarini o'zgacha bir ohanglarda, do'zax, jahannam, azob oyatlarini o'zgacha bir ohanglarda, qissalarni boshqacha bir ohanglarda, boshqacha bir sadolarda o'qiysiz. Buni siri nimadir, hazrat? Biz sizni orqangizda iqtido qilganimizda, mana sizni qavmingiz shunaqa desin bugun, deyaptilarki, biz sizni orqangizdan iqtido qilganimizda biz dunyoni unutamiz, shunday Allohga berilib ketamiz. Namozingiz tugamasa deymiz, hatto tugatganingizda 'Eh, tugab qoldi' deymiz. Buni siri nimadir?" deya muxlislardan savol kelyapti. U turgan muxbir janoblari buni o'qiyapti va hazrat shunday deyaptilar: "Chunki men, mayli, qavmim so'rabdi, men buni oshkora qilmas edim, bugun so'ralganligim uchun aytaman. Doim mehrobga kelgan paytimda Ollohni o'zini qasd qilaman, Ollohni roziligi uchun o'qiyman. Shuni bilsin, shu sababdan aytaman, bu savol so'ralganligi uchun shuni hamma o'sha imom domlalar bilsin, qorilar bilsin, mehrob sohiblari bilsin. Agar kimda kimni tilovati Ollohni nazdida qabul bo'lsa, so'zsiz yerda qabul bo'ladi", deyaptilar. Demak, u hazrat namozga kirganlarida jannat oyatlarini o'zga bir ohangda, jahannam boshqa bir ohanglarda, eshiting, hali Qof surasini qanaqa o'qiganlar, sakratul mavtda qanaqa o'qiganlar, xuddi o'sha mavtni bizga, o'limni bir tafsirlab ko'rsatib berganday o'qiganlar. Jannat oyatlarida bir yanayam bir haligi yoqimlilik, xush ovozlikda, jahannam haqiqatda azoblari, uqubatlari aytilgan nimalarda bir vajohat bilan, qissalarni xuddi siz bir ekranda ko'rib turganday bo'lasiz. Buni hammasini o'sha ko'rsatuvda hazrat bizga bildirdilar va bu tavsiyani sizu biz imomlarga qildilar. Aytdilarki, men mehrobga kelgan paytimda, turganimda Allohni vajhini qasd qilaman, Alloh qabul ayla deyman, orqamni unutaman dedilar. Chunki kimda kimni tilovati Allohni nazdida qabul bo'lsa, takrorlayman, so'zsiz yerda qabul bo'ladi dedilar.